Hi, hi, und Kuk. Bir tomon bu yoqdan ketadi. Bizning jamoa O'zbekiston. Tayyorgarligimiz albatta a'lo darajada. Mana futbolga hali vaqt bor, lekin biz barcha anjomlarni va futbolkalarni, bayroqlarni tayyor qildik. Ushbu Qatar bilan bo'lib o'tadigan o'ta muhim o'yinga 30 mingta futbolka hamda 30 mingta O'zbekiston milliy bayrog'i tayyorlanib qo'yildi. Bu bayroqlar bugun va erta davomida mana shu butun stadionga volontyorlarimiz, ya'ni ko'ngilli yordamchilarimiz yordamida qo'yib chiqiladi. Bularning soni 100 tadan ortiq. O'ylaymizki, xuddi bir oldingi Livan bilan bo'lib o'tgan o'yindagi natijani yanada oshiramiz. Chunki bunday ish nafaqat Osiyoda, hattoki dunyoda ham qilinmagan. Chunki 30 mingta muxlis yaxlit bitta bir tusli O'zbekiston milliy bayrog'ini rangini oladi. Har bir qalbda vatanparvarlik g'ururini, ruhini uyg'otadi va shu bilan birgalikda butun Osiyoda, butun dunyoda ko'rgan telemuxlislar o'zbekistonlik muxlislarning madaniyatini, qanchalik ustunligini va odob-axloqini hamda muxlislik madaniyatini ko'rib qoyil qolishadi degan umiddaman. Kuch birlikda birlashib yengamiz barchasini, Osiyoda yagona bo'lamiz. Olg'a O'zbekiston!